Kunlar soğudu dostlar. Karesk bozarı Telpak'ın en zor joylardan ko'rsataman. Bo'lmasa biz boshladik. Mana eng arzon telpagimiz Andattira. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, hozirgi kunda mana sizlar uchun 249 ming so'm qilib qo'ydi. Abattagi telpagimiz Abmanka, o'zi naturalning sveti. Xo'p, bahosiga keladigan bo'lsa 850 ming so'm qilib qo'ydi. Xo'p, bu variantimiz o'shanki, ichki qismi zamish. Narxnavosiga keladigan bo'lsa 999 ming so'm qilib qo'ydi. Bizda 30 xil 35 xil turdagi rossiyskiy telpaklarimiz ham bor. Qizaroq ham qilib beriladi, ya'ni o'tadigan joylari bor, narxnavoli kelishtirib beriladi. Sifatlari zo'r, sifatiga garantiya beriladi, xudo xolisi. Bu telpagimiz bor, 120 dollar qilib beryapmiz, rossiyskiy tozasi, yumshoq bir sixim bo'ladigan. Xudo xolisi, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, yana bitta trenddagi telpagimiz Putinki, bir sixim bo'ladigan, Rotfrontniki. Bularni 150 dollar qilib beryapmiz. Sifatlari a'lo. Ama modelimiz stilmen Putinki deyiladi. Naturalni koji. Mana ichlari har tomonlama sifatli ishlangan mahsulot. Bularni narxiga keladigan bo'lsa 120 dollar qilib beriladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Karesk bozorida eng zo'r telpaklarni ko'rsataman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar tushukmi? Charchamayapsizmi? Xo'p, shukr. Aka, men o'zim Rossiyada yurganman-da ko'proq. O'ylab qolib, o'zimizda rossiyalik telpaklar bormi, yo'qmi deb o'ylab qolardim-da. Shu haqida bir men sizda rossiyalik telpaklar bor ekan, shu haqida bir qisqacha ma'lumot bersak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, aka. Mana ko'rayotgan do'koningizdagi hamma mahsulotlar Rossiyada ishlab chiqarilgan. Ularni hammasini o'zimiz olib keltiramiz. Aha. Xudo xolisa birinchi qo'lisi ham bo'ladi. Sizda ham optimga ham bor, ham donaga ham. Shunaqa, ham optim, ham donaga ishlaymiz. Hammasidan razmer, hammasidan bor. Xo'p. Sifatiga garantiya beriladi. Uchib ketmasligi, ranglari, to'kilmasligiga garantiya beriladi. Do'stlar, sizlardan bitta narsa so'rab qo'yaman, komitetga kirib urushib, so'kib yurmanglar. Oylik buncha, telpak narxi buncha deb. Men sizlarga Koreyski bozordan eng zo'r joylarini olib chiqyapman. Yaxshi niyat qilib, yaxshi shunaqangi zo'r-zo'r telpaklar, original kiyimlar barchaga kelish nasib qilsin. Shu bo'yi chiroyli izoh qoldirib qo'yasizlar, hurmatli do'stlar. Xo'p, necha puldan boshlanadi aka? Xo'p, telpaklarimizning rossiyskiylari 1 million so'mdan boshlanadi. O'zining sifatiga, kachisvasiga qarab, mex kam ko'pligiga qarab 5 million, 6 milliongacha, daha 7 milliongacha bor. Men lekin o'zim bilgan joylarim eng arzoni 100 dollardan boshlanadi, sizlar esa 1 milliondan boshlanadi. Shunaqa, biz ham optim ham donaga ishlaganimizdan hisobiga narxini bir xil qilib beraveramiz. Don olganga ham, optim olganga ham. Shu uchun do'stlar, men Toshkent bozoridan kelib, mana sizlarga aksiya joyidan chiroyli narxlarda qilib berishadi, xudo xolasa. Bo'lmasa, sekin narxlarni tanishtiramiz. Qanaqa qaysi birlari? Xo'p, mana mana bularga to'xtaladigan bo'lsa, mana zamish vatsin deyiladi. Aha. Ichlarigacha mex variantda ishlangan. Quloqlari ochilinadi. Xohlangan odam mana bunaqa variantda qilib kiysa bo'ladi. Mana sovuq tushganda? Sovuq tushganda mana. Bu zamishiga, norkasiga garantiya beriladi. Men hozir ichkaridagi hammasi rossiyskiy? Hammasi rossiyskiy. Bir dona o'zimizda ishlab chiqarilgan varianti yo'q. G'ijimlaganda bir siqim bo'ladigan. Qo'yib yuborsangiz, sirasi mana o'zining joyiga, holatiga qaytadi mana hammasi. Rossiyskiyni qanday bilsa bo'ladi? Bu rossiyskiyligini xudo xolisa biz garantiya beramiz. Messi bilan rossiyskiyning o'zi farqi katta bo'ladi. Unisiga biz garantiya berib, u tomonlama ko'ngilingiz to'q bo'lsa, avvalambor anu aytadi-yu, foydadan halollik ustun deydi-yu. Shunday, shunday. Bola chaqani halol luqma bilan boqqan yaxshi-da baribir. Shunday, shunday, aka. Unisiga ko'ningiz to'q bo'lsin. O'zingiz ham tushungan insonga o'xshaysiz. Ha, xudo xolasa, avvalambor shu. Xo'p, 1 milliondan boshlangan telpaklaringizni ko'rsatasizmi? Xo'p, 1 milliondan boshlanadigan variantlarimiz shu. Mana shular. Ha, mana mashina. Keyin qora karishnaviy nurkaligi bor. Bu bo'yalmagan, o'zining tabiiy sveti. Ha, bu o'zining tabiiy sveti. Naturalni svet. Bunisi bo'yalgan. Aha, mana mana shu qatori. Zamishlari mana. Sifatlari. Endi ko'pchilik bizga ishonib keladi, Toshkent bozori. Ha, xudo xolisa. Shuning uchun o'shanda eng oxirgi narxlar 1 milliondan qilib berasiz. Shunaqa. Shaxsiylarni oxirlikda xudo xolisa sifatlari. Keyingilari. Mana bu. Mana bu variantlarimiz bor. Hammasi nurkami bu? Bular nurki. Mana Time Furuki. Sifatlari yaxshi, zo'r. Bu ham shunaqa yumshoq variantda ishlanadi. Xullas, rossiyskiy boshda borligi bilinmaydi-da. Yo'q, bilinmaydi. Yengil. Har tomonlama udobniy. Xohlovchilarga bu yengil menga deganligi, men telpak kiyganda boshim ishlaydigan insonlarga mana shunaqa variantlarni tavsiya qilamiz. Bular ham zo'r. Haqiqatan lekin telpaklar zo'rlari bor ekan do'stlar. Narxlar qanaqa bo'lyapti bularning? Xo'p, bularimizni firmasiga qarab 1 million 200 ming so'mdan 2 million so'mgacha chiqadi. 1 million 200 dan 2 millionga chiqadi. Shunaqa, aka. Va keyin mana bu tomonda juda ham pitomslimi bu? Bular piton, naturalni, original variant. Buni arzonchi varianti ham bor.
Bu hakiki original variant. Mana içlerini ko'rsanglar bo'ladi. İlon teri mana shu haqiqiy. İlon teri mana. Bu ham shu boyidagi variantda quloqlar tushadi. Ushanka variant deyiladi mana. Ana. Bu ham yumshoq, bir siqim, yaxki deyiladi bularni. Ana. Gap yo'q, gap yo'q lekin. Xudo xolisi sifatli mollar hammasi. Bular narxlar qimmatroq bo'ladi do'stlar, faqat so'kmanglar. Narxlari qimmat chiqadi lekin. Hozirgi kunda 300 dollar bahosida sotilyapti. Endi sizlarning kanal orqasidan kelganlarga yana ozgina skidkalar qilib beriladi, xudo xolisi. Har xil ranglardan bor ekan. Va keyin mana bular bor ekan mana aka. Mana bular kojali variantlari. Mana to'ning koja. Stilmen firmasiniki bular. Bular ham shu nech pul atroflari? Bular ham shu 120 dollardan boshlanadi. O'zini sifatiga, holatiga qarab, firmasiga qarab narx kelib chiqaveradi. Xo'p, mana variantlarimiz bor. Hozirgi kunda eng ommabop variantlardan bittasi mana yumshoqqini bu ham. O, mana juda chiroyli narsa. Mana, xo'p, bularni hozirgi kunda 120 dollardan beryapmiz. 1.5 million, 1 million 550 ming so'm atrofida chiqadi narxlari. Mana, toza original. Original, quloqlari tushadi. Original, mana Norka. Original Norka mana. Mana. Yo, gap yo'q, gap yo'q lekin. Ko'pchilik Rossiyadan olib kelganim yaxshi deydi. Lekin o'sha Rossiya narxida bo'ladi, Rossiyada ham qimmat ham bo'ladi. Xudo xolisi bizni optimga olganimizning hisobiga narx-navolar bizda arzon. Rossiyada bir dona olinganining hisobiga qimmatroq ham chiqadi. Shunaqa odamlar keladi, men mashinani qimmatroq oldim deydi. Bizni prime optim gaplashamiz ular bilan o'shaning hisobiga arzonroq olamiz biz. Mana realni klientlar aka ko'ravering aka, ko'ravering realni klient. Mana. Xo'p, mana variantlarimiz bor kelgan. Bular putinka variant deyiladi. O'o. Putinka variant. Putinka variant. İçləri bütün mex. Sifətləri alo. Tut front firmasiniki. Çisto Rossiya. Yumşo, bir sıxım bo'ladi, boshda bor yo'ligi bilinmaydi bular. Misolchun aka sizga savolda, Rossiya skinish bir ushlagandan bilasizmi Rossiya O'zbekistonligini? Albatta, albatta, yengilligidan, mo'ynasidan biz bilamiz. Endi biz shu sohaning ichida bo'lganimiz uchun bizga buni bilish oson. Ana. Ko'ring mana. Ko'ring aka. Mana do'stlar, har xil variantlardan bor. Xo'p, bularimizni 2 million 200 ming so'm aka, kelishtirib yana o'tib beriladi. Qani qadir, ana Rossiya. Gap yo'q lekin yengilligi zo'r ekan aka. Ko'rmayapsiz, navbatda aytaylik baklar. Buni mana bilamiz, klassikiy variant. Bu ham shu rot frontniki. Bular ham shu yumshoq narsa, bir siqim bo'ladigan varianti. Bo'yalmagan, o'zini naturalni sveti, tabiiy svetlari. Xohlovchilar uchun qora ham qilib beramiz. U kraskalandi degani o'chib ketadi. Bir yildan keyin rangi o'zgaradi degan narsa yo'q. Zavodda bo'yaladi, sifatlari zo'r. İçləri mana butun mex. Bir joyda uloq yamo degan narsa yo'q. Haqiqatan ushlab ko'rdim, hammasi yengil. Ancha yengil. Ana, o. Hozir ko'proq trendda. Endi yoshga qarabda, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Hozirgi kunda eng trendga chiqayotganlardan bittasi Putinka. Mana shu variantimiz, keyin mana bunaqa garadok variantlarimiz trendda hozirgi kunda. Trendda? Ha, o'rta yosh, yoshlarga ham ketadigan narsalar. Ha, yana qaysilar taklif etib qolasiz? Xo'p, taklif etadiganlarimiz mana Watson fasollar ham yaxshi. Kelganda yuz bichimga juda chiroyli tushadigan fasonlar. Skromni model bular ham. Bular ham shu yumshoq fasonlar. Sifatlari ham juda a'lo. Mana. Do'stlar, nega gap yo'q lekin? Xo'p, yana qaysilar taklif etasiz? Mana bular bular qanday mana bular? Bularimiz mana. Bular ham mana naturalni zami, shvetsiyaniki. Sifatiga keladigan bo'lsa, boya ko'rsatgan 1 millionlik telpegimizdan ozgina farq qiladi. Farqi shu zamishida. Bu toza naturalni zamish, ha. Boyagi 1 million ko'rsatganingiz? Oliy navli. Men qayta ishlangan zamishdan ishlab chiqarilgan variant bo'lgani uchun arzonroq chiqadi bular. Bular endi toza naturalni zamish ham eng sifatligi bular. Bekey, mana bular putinka dedingiz-a? Bular putinkalarimiz. O'shanda hozir modada putinkada, to'g'rimi? Putinka, shunaqa. Razmerlar nechagacha bor? Xo'p, razmerlarimizda 55 dan 63 gacha bor razmerlarimiz. 55 dan 63 gacha qilib beramiz. Eng fuli, eng zo'ri qaysi bir aka? Hozir eng zo'ri. Eng yaxshi variantimiz shu mashi bo'yotdi-da. Mana ular-a? Mana qarang, do'stlar. Bu endi buni kiygan odamlar baribir juda yaxshi bilishadi. Rot front, ruskimer. O eskidan bular juda trendda bo'lgan telpaklar. Mana do'stlar. Narxi necha pul?
o'rtacha. Xo'p, narxi o'zini firmasidan kelib chiqib 150 dollardan boshlanadi. 150 dollardan mana bu. 150 dollardan boshlanadi. 350 400 dollargacha ham bor. Ha, 350 400 dollar. 400 dollar ko'rsang, mana eng zo'rini ko'rsatadi. Hozirgi kunda 400 dollarliklarimizni do'stlar, mana variant bo'yapti. Yumshoq. Buni ham ikki xil varianti bor. Mana. Farqlari juda katta. Ha, bu boshqa chop turibdi. Juda, juda sifatli darajada ishlangan bo'la. Ha, bu sal boshqacharoq turibdi. Firmasi bir xilmi, ikki xilmi? Firmasi bir xil. Bitta zavod, o'zingiz zavod bilan ishlaysiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Biz bitta anaqa bilan ishlamaymiz, yo'q, har xil firmalar bilan ishlaymiz. Ha, mana do'stlar. Xullas, mana eng sifatligini olib kelamiz. Unisiga garantiya beriladi, sifatiga ko'ngilingiz to'q bo'lsin. Bas. Misol uchun olgan odam qanday garantiya bo'ladi u telpayda? Xo'p. 1 yilgacha, 2 yilgacha bemalol. Ha, garantiyasi. Rangi oqarmasligiga, to'kilib ketmasligiga garantiya beriladi. Rossiyskiylarga. Do'stlar, mana 100 dollardan boshlanib 300-400 dollargacha mana rossiyskiy norkasi bor. Agar arzonroq so'raganlarga arzonroq variantlari ham bormi aka? Albatta, arzonroq variantlarimiz ham bor, o'zimiz ishlab chiqarilgan variantlar. Mana tashqaridan joyimizdan, tarifimizda bor. Mana do'stlar, yo'da mana konkurentsiya ko'p. Endi hozir skidkani zo'rdan qilib berasiz deb so'rab ko'raman. Xo'p. Mana. Mana bularimiz abmanki o'zimiz ishlab chiqarilgan variant. Aha. Xo'p, bahosiga keladigan bo'lsa 1 million so'm so'raladi, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Sifatlari a'lo. O'zimiz submission bilan Rossiyskan qancha nechi pulida qancha farqi bor? Endi farqi summasidami? Ha, summasida. Summasida endi 500 ming, 600 ming farq qiladi eng kamida. 500 600 ming farq qiladi mana. Bular ham bularni norkasi Xitoy norka hisoblanadi. Ha, norkani Xitoydan kelib o'zimizda ishlab chiqariladi albatta. Mana bu yoqda mana har xil ushanka variantlari. Aha. Xo'p, bularimiz ham shunaqa 1 million 200 ming arzonroq beriladi yana. Mana 1 million. Ichki qismi zamish bo'ladi bularni. Shuni ichlari bilan ichi bilan ham bo'lgan variantlarimiz bor mana. Mana. Bular kusub deyiladi. Bularimiz 1 million 600 ming so'm yana kelishtirib o'tib beradi. O'zimiz sammesda, to'g'rimi? O'zimizda ishlab chiqarilgan. Sammesning eng arzoni nechi bilan boshlanadi? Eng arzoni xo'p, andattir hisoblanadi. Ular 350 ming 400 mingdan boshlanadi. Bormi bu yerda hozir sotasizmi? Andattirlarimiz ham bor. Mana andattirani ham koreysniviy qora variantlari bor mana. Bular nechi pul dedingiz? Bularimiz 300 ming 350 ming so'm bahosi. Mana 300 ming 350 ming so'm. Razmerlar keladigan bo'lsa, razmerlarimiz 54 dan 63 gacha bor. Masalan, Rossiyaning razmeri bilan O'zbekiston sammesining razmeri qanday bo'ladi? Bir-biriga birga bir bo'ladi. Birga bir bo'ladi. Bir xil bo'ladi u tomonlama razmeri. Uniki ham, buniki ham bir xil bo'ladi. Mana do'stlar, xolasining 300 mingdan boshlanib, to 4 million 5 milliongacha mana har xil terpaklar bor. Mana V1 ko'p. Endi sizdan bitta narsani so'rab qolaman. Masalan, shuni obunachilar avvalo boshqa do'konlarda aylanib yurmasin aka. Eng oxirgi narxlarda qilib beraman deb va'da berasizmi? Va'da beraman. Eng arzon qilib beraman, xudo xolisi, bozorda arzon qilib beramiz. Mana joyimiz mana Chilonzor Glavniy buyum bozori, mana Glavniy eshigidan kirganingizda. Mana eshigidan kirasiz. Eshigidan mana Glavniy kirganda do'stlar, Chilonzor buyum bozori, ya'ni eski koreyski bozor deyiladi. Birinchi tochka. Birinchi qator, ikkinchi qator. Mana shunday kirganda o'z chap qo'lda ko'rinib turadi. Nima deb qolasiz patchilarga aka? Patchilarga endi tanlovda adashmanglar, molning eng yaxshisini olinglar, ancha yil xizmatingizni qilib beradi. Ha. Azgina qimmatroq olsanglar ham yaxshisini olinglar deb qolamiz. Shu. Asl mol ayn emas, aka, nima deymiz yana? Toshkent bozoridan. Shunday. Do'stlar, Toshkent bozoridan gumburlatib kelaverasizlar. Hammaga omad, yaxshi kunda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.